Hoy bola. O baki don dondan yeb. Bizni arabada sayr qilish xohlamaysanmi? Maxus TV. Barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Yuragim saqilib jilan kelar. Qanday bo'lyapti o'zi? Sizga shu 4 marta efirimiz ajunatdim choparlarni qaytardingiz. Efirda momon kefir deb ichib qo'yyapti. Bilmaganda endi qayerdan biladi u odamda yurgan. Efir ko'rib. Bitta kursda komandasidan musin og'ajonim. Robotlarning shovur shuvuri akulalarni qo'zg'atib yuboradi. Biz 4000 mil masofani bosib o'tib, Gedey qultug'i tomon yo'l olamiz. Karibsonning barragi sinib, suvning qoq o'rtasida qolib ketadi. Ikkita g'ovoz akvalanchi plavkani ichib, riski suvga sho'ng'iydi va yarim soatdan keyin qutqarimizlar deb palubaga ko'tariladi. Как вы там, братуха? Все нормально, да? Нормально. Вот у нас розыгрыш начался. Юллер Таджикистан блин, братлер блин, юллер очек. Узбекистанда гош арзан, Таджикистанда ер су вип. Ош ерден бір ер алып, малларды Узбекистаннан апке бақып, шу ерді сатса. Ey Ağacan, bunday qilaman desek, hamma molga pasport olishga, turizmingizda pasport olish kerak. Hozir moldan ko'ra pasport qimmat, pasport stollari qorini ko'ryapsan, bitib ketgan hammasi. Voy bo'la. Molga pasport naqqa kerak. Oqaqon nima deyapsiz, oyi? Jalab, kaptarga pasport beryapti, oke? Pasportni kaptarga beryapti, oke? Nima deyapsiz, oke? Talla pichoq undaga. Yağda tog'ni yozib o'tmaydi aka, hamma yashillik to'rtta fasl O'zbekistonda yağda qiyin masala aka, shu o'g'a bu yoqqa qilib bo'lmaydi, yağda o't kam bu yoqda. Tepaga varzobga yengil shart, bunaqa emas. Shu bizga shu plastmassali jentrani yangi variantini, obnovlyonniy versiyasini bitta ayting. Obnovlyonniy versiyasi. Mana bo'lgan bizlar mana Chingiz Kiritoy bilan botil qildi. Bu botil ham borki satildek bo'lib qoldi. Jentraning ichidagi mana ichidagi magnitofonni qo'yib beringizlar. Buni telpak tikiydi mana aka, komandir bo'ldi bu. Javob bo'l. Jala odaming ko'pda seni. Tabrikdir vakilda. Amin. Lekin past masala jentraning qishloq xo'jaligida ayting. Yerni bilmaydigan bo'lsa farqab ketdi mana kay. Hammaga kimning yeri tender asosida jutilmayotgan bo'lsa, Chingizga kelsangiz odam beradi, ishlatib chatasizlar. Salomat bo'lingizlar. Salomat og'a bu. Qo'yib olaman dedim, bilasiz. Maxus TV kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.